endi dünyanı nima ushlab turadi degan savolni berganda Alloh marhamat qilgan ekanki, men yaratgan mahluqotlarim borki, hammasini qalbiga ozgina bo'lsa ham rahim sop qo'yaman. Mehr sop qo'yaman. Dünyanı ushlab turadigan narsa mana shu rahim, mehr, oqibat deb marhamat qilgan ekan. Haqiqatan ham qonxo'r hayvonlar bor, mahluqlar bor. Sher deymizmi, arslon deymizmi, o'zi mahluq bo'lsa ham, og'zi qon bo'lsa ham, qonxo'r bo'lsa ham, bolasini emizayotganda bag'riga bosib turib, erkalab turib, silab siymab emizayotganligini ko'ramiz. Shuni ham qalbiga Alloh mehr solgan. Ot chopayotgan paytda oyoqlarini sekin-sekin ko'taradiki, oyog'ini tegidagi toychog'ini bosib olishdan otam qo'rqar ekan. Shuni ham qalbiga Alloh mehr sop qo'ygan. Hattoki ko'rganimizda qo'rqib ketadigan badbashara bir mahluq, kalamush, yer qimillashni oldindan biladigan xususiyatni Alloh yuqtirgan ekan. Bolasini tishi bilan tishlab turib bekitar ekan. Shuni ham qalbiga Alloh mehr solgan ekan. Insonlarning ham qalbida mehr bor. İnsanlarının hem kalbinde akıbet var. Tirilerimizge bulsun, oligilerimizge bulsun, akıbet, mehir, hürmet var. Kaçan ki şunda bir zaman kese, mahluklar özünü, balasını kaçıp taşıydıgan davr kese, adamlarının ortasından mehir, akıbet kotarılsa, olikkeyem, trikkeyem, akıbet kamese, mehir kamese, ana onda yeryüzde kıyamet bularken. Yakında, İctimai tarmoqlarda bir narsani ko'rib qoldik, men o'zim mutaassir bo'ldim. Madinai Munawvarada turk ziyoratchilari ibodat qilib umra safarida yurgan paytlari bir narsani ko'zim bilan ko'rganlarini yig'lab turib hikoya qilishdi. Madinai Munawvarada tahoratxonani oldidan o'tib ketayotganimizda taxminan 35-36 yoshlarga yetgan bir yigitni politsiya xodimlari ushlashdi. Ushlab qo'llariga kishan solishdi. O'shanda haligi yigit yig'lab turganini ko'rdikki, men jinoyatchi emasman. Men o'g'ri emasman. Janob Rasullohga bo'lgan muhabbatim ummatlik da'vosida kelib, ravzalarni oldi ibodat qilib yurgan bir yigitman degan gapni gapirib turdi. Endi ko'zimiz bilan ko'rdik. Ertalab payg'ambarimizning ravzalarini oldi ibodat qilayotganligini ko'rganligimiz uchun Alloh uchun guvohlik beraylik deb biz keldik. Politsiya xodimlariga o'zimizni fikrimizni bildirdik. Bu yigitni biz ko'rganmiz. Haqiqatan ham janob Rasullohning ravzalarini oldi ibodat qilib turgan yigit edi degan gapni gapirsak, siz aralashmang. Bu ishga aralashmang degan gapni gapirishdi. Yigit yana yig'ladi. Men ibodatda yurgan inson, janob Rasullohga bo'lgan oqibatim, mehrim, rahmat tufaylik mana shu joylarga kelganman. Endi meni yurtimga yuborasizlarmi degan gaplarni gapirdi. Politsiya xodimlaridan so'rasak, bu yigitni aybi nima desak, albatta har bitta mamlakatning o'zini qonun qoidasi bor. 6 yildan beri noqonuniy holatda shu haramda yuradi. Albaniya davlatidan kelgan yigit bir necha bor ushlaymiz deb harakat qildik, lekin qo'lga tushira olmadik. Rasullohning ravzalarini atrofida bekinadi, yo masjidga kirib ketadi. Mana bugun endi qo'lga olgan kunimiz. Endi samolyotga o'tkazib, o'zlarini yurtlari Albaniyaga hukumatni qonuniga muvofiq deport qilamiz degan gapni gapirishdi. Shunda haligi yigit ko'zimizni oldida bo'ldi. Ravzaga meni bir qaratib qo'ysanglar, payg'ambarimizni qabrlariga meni qaratib qo'ysanglar, qo'llarida kishan. Janob payg'ambarimizni ravzalariga uzoq termilib, yig'lab turib nido qildiki, Allohning rasuli bunaqa va'dalashmagan edik-ku. Men va'damga vafo qilib keldim. O'zimni yurtimdan, onamni, otamni, jigarlarimni tashab keldim. Boyligim bor edi, do'konlarimni tashab keldim. Sizni ravzangizni oldida men ibodat qilib, haqiqiy bir qo'shni bo'laman degan umidda bo'lib keldim. Agar omonatni topshirsam, shu joylarda topshiray deb niyat qilgan edim. Endi mana qo'limga kishan solishdi. Mani olib chiqib ketishyapti. Ummatlaringiz mani bu yurtdan haydashyapti. Endi meni ishimga o'zingiz aralashing. Meni ishimga aralashmasangiz og'ir degan gaplarni gapirdi. Bir mo'jiza bo'ldimi, bilmaymiz. Oradan 5 minut o'tar o'tmas shu yigit politsiya xodimlarining oyog'ini tegiga yiqildi. Qarasak tana qimirlamayapti. Politsiya xodimlari bu yolg'ondan qovotdi. Buni navbatdagi xilasi deb gapirishdi. Hattoki tahoratxonadan suv olib kelib yuzlariga septik.
harakat yok. Tez yardım xodimlari, shifokorlar yetib kelishdi. Yigitni tomirlarini ushlab ko'rgandan keyin yig'lab turib javob qilishdiki, 15 minut muqaddam oldin bu yigitni joni uzilibdi. Omonatni topshiribdi degan gapni gapirishdi. Shunda haligi politsiya xodimlari o'zlarini urib yig'lay boshlashdi. Biz bekordan bekor seni dilingdan ortgan ekanmiz. Sanga ko'targan qo'llarimiz sinsin, tepgan oyoqlarimiz do'zaxni otashda kuysin deb yig'lay boshlashdi. Yigitni jasadini ko'tarib Jannatul Baqiya qabristoniga olib ketishdi. O'sha qabristonda mayitni yuvib, dafn qilish tadoriklari ko'rildi. Buni ko'zi bilan ko'rgan haramdagi butun jamoat yigitni mayitni orqasidan borishdi. Maqsadimiz shu yigitni yuvib, dafnga tayyorlagan payt tobutga qo'limiz tegib qolsa, qo'limiz bilan mana shu tobutni ko'tarsak, payg'ambarimizga haqiqiy ummat bo'lib Rasulullohning ishqida jon bergan mana shu yigitni tovutlarini biz ham ko'tarsak degan niyatda bordik. Lekin politsiya xodimlari bizning gunohimiz o'zimizga yetadi. Biz gunohga botib bo'ldik. Hali qiyomatda buni hisobi bor. Lekin shu yigitni janob Rasulullohning ishqida o'lgan, jon bergan ummatni tovutlarini biz ko'targanligimiz tufayli ajabmaski gunohlarimiz yengil bo'lsa, qiyomatda hisobimiz yengil bo'lsa shu narsaga ijozat berasizlar, tobutni o'zimiz ko'taramiz deb o'zlari qabrgacha kuzatib borganligini guvohi bo'ldik. Bu bir soatni atrofida ko'zimizni oldida bo'lgan ish, ya'ni janob payg'ambarimizga bo'lgan oqibat, bo'lgan mehr, haqiqiy ummatlik da'vosini qilgan bir zotni qanaq qilib jon berganligini ko'rib mutaassir bo'ldik degan gaplarni gapirganlarni eshitdik. Bugun bu gaplarni sizlarni hukmlarga havola qilishdan maqsad muhtaram birodarlar, ana Ramazon oylariga yetdik, ulug' kunlarga yetdik. Kelasi bu oylarga bu ko'rsatuvni ko'rganlar yoki iftorlik dasturxonlarda o'tirib, saharlikda billa o'tirganlardan qaysi birlarimiz bor, qaysi birlarimiz yo'q? Qaysi birlarimiz yetamiz, qaysi birlarimiz yetmaymiz? Bir-birimizga bo'lgan oqibat, bir-birimizga bo'lgan mehr, bir-birimizga bo'lgan samimiy munosabatni yo'qotmasdan, agar oramizdan biron bir gap o'tgan bo'lsa, gina adovatda arazlashib yurgan insonlar bo'lsa, nizolashib yurganlar insonlar bo'lsa, Alloh uchun bir-birimizni kechirib, bir-birimizga bag'rimizni ochadigan fazilatli kunlarda turibmiz. Mana shu kunlarni qadriga yetib, g'animat bilishni Alloh hammamizga nasib etsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.